Bugungi mavzuyimizda bir ilova, albatta dini islomimizda sizu bizlarni kundalik hayotimizdagi har bir narsaga bir e'tibor qaratilgandek, janobimiz Rasululloh iymonni, ya'ni bizlarni eng musharraf bo'lgan iymonimizni bayon qilyotganlarda iymonning bir necha shoxdir dedilar. Iymon shoqqa o'xshagan bir necha shoxlari bor. Shuning eng a'losi dedilar, la ilaha illalloh. Uning eng adnosi esa dedilar, yo'lda yotgan narsani, musulmonlarga ziyon qiladigan narsani olib qo'yishlik dedilar. Ana shuning uchun sizu bizlarga dinimiz mana bu yo'l uchun sizu bizlar uzoq yaqinga boramiz. O'zimizni amaliyotlarimizni amalga oshiramiz. Bugungi kunda alhamdulillah Alloh taoloning ne'mati bilan mana shunday bir yo'llarimiz ravon, yo'llarimiz tekis, taylarimizda mana shunday markablar bordir azizlar. Alloh taborak va taoloning inoyati marhamati bilan mana shu markablarni Robbimiz sizu bizlarga berar ekan, janobimiz Rasulullohni bir hadislari bilan bog'lab ketadigan bo'lsak, Rasululloh aytdilar, to'rtta narsa dedilar. To'rtta narsa insonning baxtli ekanligiga alomatdir dedilar. Bulardan bittasi soliha ayoli bo'lmoqligi, keng hovlisi bo'lmoqligi dedilar. Va solih kishi bilan do'st bo'lmoqligi va qulay markabi bo'lmoqligi. Ana demak, markab degani minadigan ulov hisoblanar ekan. Demak, mana shuning uchun sizu bizlarga Alloh taolo inom etgan mana shu ulovlarimiz bor ekan, yo'llarimiz tekiz ekan. Shuning uchun mana shu yo'llarimizda yurganimizda bu yo'limizni ham shariatimiz ko'rsatib bergan odoblari bordir azizlar. Shu odoblariga demak, hammalarimiz birma-bir amal qiladigan bo'lsak inshaalloh maqsadga muvofiq bu yo'limizda ham sizu bizlar savob olar ekanmiz. Mana bulardan birinchisi ulovga o'tirayotganimizda, yo'lga chiqayotganimizda birinchi bo'lib chiroyli niyat qilish kerak ekan. Aytdik, har bir kitoblarimizda innamal a'moli binniyat degan hadis keltiriladi. Demak, niyatimizni chiroyli qilib o'tiramiz, rolga o'tirganimizdan keyin duo bor ekan. Mahsur bo'lgan Rasulullohdan rivoyat qilingan mana shu duolarni o'qimoqligimiz kerak ekan. Ha, mana shu ham ulov mashina minishligimiz uchun bir odoblaridan hisoblanar ekan. Undan keyin yo'lni o'ng tarafida yurib, o'ng tarafida to'xtashlik ham dinimizdagi yaxshi sanalgan ishlardan. Chunki Rasululloh aytdilar, har bir yaxshi ishni o'ng tomondan boshlardilar, hattoki oyoq kiyimlarini ham o'ng tomondan kiyib, chap tomondan yechishlik. Ana, demak, sizu bizlar yo'lda yurganimizda yo'lning bir odoblaridan debdilar, mustahab amallaridan ekan azizlarimiz, qilsak savob oladigan mana shunday ajrlardan o'ng tomon bilan yurmoqligimiz. Yo'lga iflos qiluvchi narsalarni, pochoq, sigaret qutulari, shunga o'xshagan narsalarni, qog'ozlarni tashlamaslik ham bu, mana tevada zikr qilib aytib o'tganimizdek, insonlarni yo'llaridagi mana shu narsalarni olib qo'yishlik o'zi bitta iymonni alomati ekan. Endi mana shu narsani uloqtirib tashlab yuborishlik esa beodoblik bo'lar ekan. Shuning uchun mashinamizda, shu markabimizda yurar ekan biz azizlarimiz, mana shu holatda yo'llardagi bir derazalardan tashlab yuborilayotgan, shunga o'xshagan holatlar o'rganib qolgan biz, musulmon odam mana shundan tiyilish kerak. Bir joyga to'plab turib, ha, joyi kelganda ana shu yerda o'ziga qo'yib qo'yishlik bugungi til bilan madaniyatli odam hisoblanadi. Islom dini bilan esa bu iymon e'tiqodi baquvvat odam hisoblanadi. Shuning uchun mana bu holatga ham o'zimiz yoshlarimizga bir e'tiborimizni qarataylik. Yana yo'l odoblaridan birini ulamolarimiz yordamga muhtoj bo'lgan insonga yordam berishlik debdilar. Mana bu ham azizlar, hattoinki namoz o'qiyapsiz, namoz o'qishlikda Alloh akbar deb kirganingizdan keyin deydi, namozni buzishlik mumkin emas. Illo magar ham o'rinlari bor, mana shu o'rinda namozni buzishligingizga ruxsat beradi. Bir inson oldingizda behush bo'lib qoldi, yordamga muhtoj bo'lib qoldi. Ha, shunaqangi o'rinlar bo'lib qoladigan bo'lsa, shariatimiz aytadiki, siz namozingizni buzishligingiz vojibdir ekan. Buzing, unga yordam bering deyapti. Qarang, ana bu namozda o'zi boshqa amal qilish mumkin emas edi, ammo lekin yordamga muhtoj bo'lib qolgan sherigimiz bir mu'min,
birorta bir kor hol yetadigan bo'lsa, ana shu holatda namozingizni buzib yordam bering deyapti. Demak, bu mashinada ketyapti o'dik, bir avtohalokatga uchragan yoki shunga o'xshagan holatda bugun nima qilyapmiz? Tezda rasmga olyapmiz-da, ha, o'sha chiqadigan joyga chiqarib o'zimizga bir foyda o'ylayapmiz. Yo'inki ana shu yerdagi bir xudoni sinovi yetgan insondagi mablag'larni o'zlashtirish holatlari bo'lyapti azizlar. Undan foydalanayotganlar bo'lyapti. Demak, bu dinimizdagi zid bo'lgan ishlar. Shuning uchun mana bu holatga ham mu'min musulmon inson albatta e'tibor qaratmoqligimiz bizini tugab to'xtab qolgandir, ha? Yo'inki shunga o'xshagan bir holatlar albatta bu Alloh taborak va taoloning inoyati bilan bularga siz u bizlar yordam berar ekan biz mana ko'p hikoyatlar, rivoyatlar keltiriladi. Mana shu muhtoj eng joyi mashi yo'lda turib bir to'xtatib sizdan yordam so'rayotgandir. Nimadir kerak, o'sha manziliga yetib oladi. O'zimiz o'sha holatga tushganimizni his ko'raylik. Perivalda ketyapsiz, hech kim yo'q joyda to'xtab qoldingiz, mashinangizda bittasini bir baklashga benzin bilan manzilingizga yetib olasiz. Misolda, mana shunaqangi holatda qana holatda bo'lamiz o'zimiz? Ha, shuni bizga bergan odamni qanday biz unga duo qilamiz? Uni yaxshilik bilan eslaymiz. Xuddi shu singari shunaqangi holatlar, boshqa bir holatlarga ham e'tiborimizni qaratib, bu dinimizni ko'rsatmasi deb qiladigan bo'lsa, inshaalloh albatta maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Yana odoblardan biri yo'l qoidalariga rioya qilmoqlik azizlar. Mana shu yo'l qoidalarida ham payg'ambarimiz alayhisalom marhamat qilib aytadilar, albatta birovga ziyon berishlik ham yo'q, o'ziga ham ziyon qilishlik yo'q. Yo'l qoidalariga albatta bu svetofor bo'ladimi? Ha, o'sha aytilgan joylar to'xtashli hamma-hammasi bizni foydamiz uchun qilingan ishdir. Demak, siz u bizlar qizildan o'tib kelsak, yoqdan kelyapgan insonni siz u bizlar go'yoki mensimayotgan bo'lamiz. O'sha insonning haqqi edi bu. Ana bu insonni bizlar hattoki azizlar bilib qo'ying, bitta svetofor pavorotingizni yoqib qo'yishligingiz orqangizdagi odamni qancha hurmat qilganingiz bo'ladi. De yoqib qo'yinda haqiqatda kelyapgan odam ha burilar ekan deydi, boshqa yoqqa o'tadi yoki qandaydir shofyorlar biladi buni. Sekin turib turim deb tursangiz, tuppati burilib ketib borishligi orqangizga bo'lgan odamga behurmatlik bo'ladi, bilib qo'ying. Bir inson aytayaptilar, qarang dedilar, biz osha chetda ishlab keldik dedilar, attagi odoblarni qarang dedilar. Aytdik, shu bizda tiqilib turgan bo'lsa ham qo'yib yormaydi dedilar. Ag'da ko'rib qoldimi, to'xtaydi, chiqarib yuboradi, keyin tez kelyapgan katta mashinalar ular deydi. Qimmat-qimmat mashinalar ham chiqarib yuborib, keyin chiqadi. Bizda shu narsa yo'q deydi. Vaholanki biz bu narsada birinchida bo'lishimiz kerak. Muhtoj bo'lib turgan insonni chiqarib yuborishlik, shunga o'xshagan bir holatlarga amal qilishlik ham dinimizni ko'rsatmalaridan ekan. Azizlarimiz mana shunga o'xshagan yo'l harakatlarini albatta siz u bizlarning salomatligimiz uchun nihoyatda keraklidir. Mana bu xususunda inshaalloh kelasi jumalarda ham gapirib o'tamiz. Albatta bu amalga oshiradigan bo'lsak, dinimiz musulmonlar har bir holatda birinchida turishligimiz kerak ekan va oldida bo'lishligimiz kerak ekan. Bu Rasulullohning hadislari bilan u paytlarda hattoki ot, eshak, tuyalar minilayotganda bu odoblar chiqqan azizlar. Duo qilib o'tirishlik, o'z yo'liga qarashlik. Bugun bizni Alloh taolo shunday markablar bilan, mashinalar bilan, Alloh taolo shunday yo'llar bilan Xudoy taolo bizni ikrom qilib turibdi. Shuning uchun bu ham mu'minlikni bir alomatlaridan ekan azizlarimiz. Tevada zikr qilinganidek, mana shunday amal qilib hayot kechirishlikka Xudoy taolo barchamizni musharraf qilsin. Duo qilaylik yo Rabbi. Zoti pokinga hamdlar, payg'ambarimiz alayhisalomga durud salovatlarimiz bardavom bo'lsin. Bugungi aytilgan masalalarda kamchiliklarimizni kechirib dargohinga qabul qilgan. Ayniqsa bu onalarimiz haqqiga duo qilamiz. Bular bizning onalarimiz, ayollarimiz, bular qizlarimiz, shanimizdir bular. Bularga yo Rabbi iffat, hayolarini o'zing ziyoda aylagin. Zoti pokinga amin deb duo qilamiz yo Rabbi. O'z qalblarimiz, ahllarimizning qalblarini, avlodlarimiz qalblarini o'zingga omonat qo'ydik. Yo Rabbi, o'zing man qilgan ishlardan qaytishliklariga o'zing kuch, quvvat, qudrat ato aylagin. Biz erkaklar zimmalarimizga olib biz mana shu vazifalarni ado qilamiz deb yo Rabbi, mana shu vazifalarni chiroyli ado qilib hayot kechirishligimizni o'zing nasib aylagin. Yo Rabbi, bizlarni mana shunday baxtli insonlardan qilib ulovlar bilan, mashinalar bilan ikrom qilib qo'ygan ekansan, buning holi odoblariga chiroyli holatda amal qilib beshkas yurishli baxtiga o'zing musharraf va muvaffaq aylagin. Allohumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha va ajirna min xizid dunya va azabil oxira bi rahmatik.